Assalomu alaykum qadrli muxlislar, Washington choyxonasi dasturi yana huzuringizda. Bugun biz Amerikada biznes qilish sirlari, bu mavzuda mavjud imkoniyatlar, to'siqlar va bu to'siqlarni qanday yengib o'tish mumkin, shu savollar ustida suhbatlashamiz. Bu masalada bizga yordam berish uchun hozir studiyamizga Abundance Consulting Group firmasi rahbari Suhrob Ismoilovni taklif qilganmiz. Suhrob aka, dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat takliflaringiz uchun. Assalomu alaykum. Demak, aytganimdek, bugun biznes qilish haqida gaplashamiz. Shu bois suhbatimiz boshida bir an'anaviy savol bilan boshlasam, umuman biznes qilish bo'yicha sizda tajriba bormi? Firmangiz nima ish bilan shug'ullanadi? Albatta, biznes qilish bo'yicha men asosan o'sha management va biznes consulting sohasida, management va biznesga maslahat berish sohasida 7 yilga yaqin ishlash tajribam bor. O'zbekistonda va dunyoning bir 3-4 ta mamlakatlarida. Turli xil boshqa firmalar bilan hamkorlik va ular bilan tuzgan shartnomalarimiz doirasida shunaqa xizmatlar ko'rsatganman. Bevosita tajribam bor, o'zimni jamoamni ham qurganman, o'sha komandamni ham shakllantirganman va o'sha xizmatlarni ko'rsatishni yo'lga qo'yib bir biznes shaklida ishlaganmiz. Va hozirgi kecha kunduzda men o'zim rahbarlik qilayotgan Abundance Consulting Group firmamiz ham o'sha an'anani davom ettirib turib, o'sha biznes va menejmentga biznesni turli xil jabhalarida, turli xil bir etaplarida kerak bo'ladigan, zarur bo'ladigan maslahatlarni va bevosita amaliy yordamni berish bilan shug'ullanamiz. Va buni bir qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, asosiy yo'nalishlarimizni, yordam berishimiz mumkin bo'lgan yo'nalishlarimizni, bunga endigina biznes boshlayman degan bir niyati bo'lgan odam ham, hali biznes bo'yicha tajribasi yo'q, lekin biznes boshlashga o'sha ruhan tayyor, o'ylab ko'ryapti, rejalashtiryapti. Mana shunaqa odam bilan rejalashtirish jarayonidan, asosidan boshlab turib yordam berib, o'sha biznes planlar yaratish, ishlab chiqish, strategik bir rejalashtirish, har bir qadamni, birinchi qadamdan keyin nima qilaman, qanaqa qilib tugataman, kutilayotgan bir natijani oldindan bir ko'zlashga harakat qilish va o'shanga intilish. Shundan boshlab turib biz biznesga o'sha investitsiyalarni va sarmoyani jalb qilishda ham yordam beramiz. Biznesni mahsulotlarini yoki xizmatlarini bozorga olib kirishda ham yordam beramiz, maslahat beramiz va xususan mahsulotlarni yoki xizmatlarni reklamasi, marketingi bilan ham yordam beramiz. Va alohida bir ta'kidlab o'tmoqchiman, o'sha sifrovoy marketing deyishadi. Yangi texnologiyalar orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali marketing qilishda ham yordam beramiz. Bu biz o'zimiz uchun juda ham qiziq bo'lgan va yangi bir soha. Yaxshi ko'ramiz shunaqa loyihalar bilan ishlashni. Va startup kompaniyalar bilan ham hozir ishlayapmiz. Ya'ni hech qanaqa biznes mavjud emas, kompaniya ham mavjud emas, lekin g'oya mavjud. O'sha bozorbob, masshtab asosida kengaytirsa bo'ladigan va o'sha xizmatlariga yoki mahsulotlariga bozor tayyor bo'lgan, chanqoq bo'lgan yoki alohida bir konkret bir muammoni yechimiga qaratilgan g'oya bo'lsa, biznes g'oya bo'lsa, biz o'shani ishlayotgan kompaniya yoki ishlayotgan biznes darajasiga yetkazishda ham yordam berishimiz mumkin. Demak, biznes uchun g'oya bor va u g'oyani o'sha ishlab turgan biznes bosqichigacha olib chiqadigan hamma darajalarda maslahat, yordam ko'rsatasiz. To'g'ri. Biz faqat biznesni o'zi bilan bir tashkilot sifatida yoki kompaniya sifatida ishlab qolmasdan yoki biznes jamoa bilan bir jamoa sifatida ishlab qolmasdan, biznesning egasi, biznesni rahbariyati, eng oliy rahbariyati yoki biznes uchun juda ham har bitta biznes uchun kerak bo'ladigan kalit odamlar bor. Eng o'sha muhim yo'nalishlarni boshqaradigan odamlar bor. Shunaqa odamlarni o'zi bilan individual tarzda, shaxsiy tarzda bir coaching ham, treyning ham qilamiz. Ularni o'zini ham o'sha biznesga bo'lgan layoqatlarini yoki imkoniyatlarini ustida ishlash bo'yicha ham o'zlariga bir shaxsiy treyning o'tkazib berishimiz mumkin yoki tayyorlashimiz mumkin. AQShda muhojirlarning katta qismi turli biznes sohalarida ishlashadi va ular orasida muvaffaqiyat qozonganlar ko'p. To'g'ri. O'zbekistonliklarchi, o'zbekistonliklarning bu borada o'rni qanday Amerikada? O'rni juda ham muhim deb o'ylayman men. O'zbekistonlik vatandoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan ko'plab bir muhojir xalqlar orasida hali eng yoshi bo'lsak ham, shu bu mamlakatga kelib yashashimiz muddati tarafidan, tajribamiz tarafidan eng yoshi hisoblansak ham, lekin aynan o'sha xususiy sektorda, biznes sohasida erishgan yutuqlarimiz maqtansa arzugulik. Bunga bir necha o'sha men ijobiy holatlarni bir ta'kidlab o'tmoqchiman. Masalan, bilamiz xalqimiz juda mehnatkash, mehnatdan qochmaydi, halol ishlashni yaxshi ko'ramiz, o'sha halol pul topishni. Keyin o'sha sobiq SSR davrida sobiq tizimda olgan bir tarbiya ham bir qism ta'sir qilgan yoki o'sha paytdagi baza ham bir ta'sir qilgan.
ko'pchilik o'sha vatandoshlarimiz kuchli bir bilim bazasi bilan kelib kelishadi bu mamlakatga. Agar biz boshqa bir muhojirlar bilan solishtiradigan bo'lsak, ko'pgina mamlakatlardan kelayotgan muhojirlar yuqori malaka bilan kelishmaydi odatda. Bizda ko'p vatandoshlarımizda yaxshi tayyor malaka bilan kelish kuzatiladi. Bu ham ancha yordam beradi. Va yana bittasi men aytib o'tmoqchi edim, bizni xalqimizda o'zida bir intilish kuchli bo'lganligi uchun oilaga nisbatan, farzandlarimga, yaqinlarimga bir narsalar qilaman, bir yaxshi narsalar qoldiraman degan bir intilish kuchli bo'lganligi uchun bu ham bo'lsa o'sha xalqimizning ko'pchilik vakillarida biznesga kirishish, kattaroq bir ishlarga, kattaroq bir marralarga erishish ishtiyoqini, motivatsiyasini yanada kuchaytiradi. Bu hamma bir plyus taraflarimiz. Men albatta kamchiliklarga ham to'xtalib o'taman, kuchaytirish kerak bo'lgan taraflariga, lekin hozir ko'proq shularni ta'kidlamoqchi edim. Mana shu xislatlarning yordami bilan muvaffaqiyat qozongan bir biznes egalari, aynan o'zbekistonliklar orasida bormi Amerikada? Albatta bor. Biz ko'pchilik sohalarni bir misol sifatida sanab Aynan o'tishimiz mumkin. qaysi sohalarda masalan o'zbekistonliklar biznes bilan shug'ullanishyapti? Masalan, an'anaviy bo'lib kelayotgan va juda ko'pchilik o'sha yangi biznes egalarini kerak bo'lsa har hafta jalb qilayotgan, har hafta yangi bir kompaniya ochilib shu sohada deb kuzatishimiz mumkin bo'lgan sohalardan biri albatta trucking sohasi. O'sha katta hajmdagi yuk mashinalari orqali yuk tashish, o'sha logistika sohasi ham shunga kiradi. Bu sohada ancha o'zbekistonlik o'sha biznes egalariga mansub bo'lgan bizneslar ko'payib qoldi va aytganimdek har hafta yangisi chiqyapti. Bu o'zi umuman Amerika Qo'shma Shtatlarida katta soha, chunki hisoblab qaraydigan bo'lsak, o'sha rasmiy statistikani o'zini ko'rsatishi bo'yicha 82% ga yaqinroq yuk butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha faqat trak orqali katta hajmdagi yuk mashinalari orqali tashiladi va bu juda katta sektor. Men ko'pincha o'sha taqqoslash uchun yana bitta misol keltiraman. Mana Hindistonda janubidan ko'chadigan Sikh degan xalq bor, elat bor. Ular Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida 140 mingga yaqin o'sha trak haydovchilarini faqat shu etnik guruhdan chiqqan. Tasavvur qilsanglar. Men o'ylayman o'zbekistonliklarimizni soni bu sohada ishlayotgan qariyb bir shu bo'lsa bir 10 mingga yetib qoldi. Lekin shular orasida ham albatta o'zimizga, shu xalqimizga, vatandoshlarimizga mansub bo'lgan biznes egalari ham mavjud. Boshqa sohalarda ham men misol ko'rsatmoqchi edim. Masalan, oziq-ovqat sohasi, restoran sohasi, oziq-ovqat do'konlari sohasi juda ham bir an'anaviy ikkinchi bir sektor hisoblanadi. Ko'pchilik vatandoshlarimiz shu o'zlarining xususiy bizneslarini ochib kirishga harakat qilayotgan va IT sohasi, o'sha informatsion texnologiyalar sohasida birinchi navbatda bilim berish, turli xil kurslar, o'qish kurslari tashkil qilish va mutaxassis tayyorlash bo'yicha sektor juda tez sur'atda rivojlanib boryapti. Aynan o'zimiz o'zbekistonliklarimiz ochganlari, bizneslari hali soni kam nisbatan. Hindistonliklar bilan solishtirsak, ruslar bilan solishtirsak, boshqa elatlar bilan solishtirsak, lekin o'sish sur'ati juda ham tez. Men o'ylayman, yaqin kunlarda juda ham ko'p o'sha yangi biznes egalari vatandoshlarimiz ichidan aynan shu sohada bilim berish va mutaxassis tayyorlash sektorlarida yetishib chiqadi. Va yana aytib o'tishim mumkin, o'sha kichik har xil sohalarga qaratilgan buxgalteriya xizmatlari, yuridik xizmatlar ko'rsatish, moliyaviy xizmatlar ko'rsatish kabi alohida bir kichikroq sohadagi professional xizmatlar ko'rsatish, notarius xizmatlari ko'rsatish kabi kichik bizneslar ham tez o'syapti, sonlari ko'payapti, chunki ehtiyoj juda katta o'sha o'zimizning vatandoshlarimiz orasida birinchi navbatdan go'zallik salonlari ko'p juda ham. O'sha fitness, odam o'zini parvarishlashi, tanani parvarishlashi, o'ziga qarash sohasidagi xizmatlar ko'rsatish bizneslari ko'p juda ham shu vatandoshlarimiz orasida ochilganlari. Delivery yoki mahsulotlarni Yetkazib bitta joydan berish. ikkinchi nuqtaga yetkazib berish bo'yicha, hatto O'zbekistonga yoki O'zbekistonning yaqinidagi bo'lgan mamlakatlarga yetkazib berish bo'yicha ham xizmatlar yildan-yilga soni oshib boryapti. Bu ham bitta bir istiqbolli soha hisoblanadi. Va real estate, o'sha ko'chmas mulk sohasida ham juda ham muvaffaqiyatli faoliyat yurg'izayotgan o'zbekistonliklarimiz juda ham ko'p. Men bitta narsani ta'kidlab o'tgan bo'lardim, Bekzod, shu holatda Bruklinda bilamiz, eng katta community o'zbekistonliklar Bruklinda, Queensda, o'sha New York atrofida, to'g'rimi? New York shahrida. New Yorkda joylashgan o'sha o'zbekistonlik vatandoshlarimiz orasida an'anaviy sektorlarga qiziqish va biznes ochish ko'p juda ham. Chunki hamma bir-birini ko'rganini takrorlaydi. Va xususan konkurensiya ham o'sha haligi raqobat ham juda kuchli. Yangiliklar ham kamroq. Yangi sohaga kirish yoki yangi bir ishlarni boshlash kamroq nisbatan. Va aytib o'tish kerak, o'sha tadbirkorlarimiz orasida salgina bir kesib o'tishga harakat qilayotgan qonuniy yo'llarini, bir xil holatlarda qonunbuzarlik holatlariga ham yo'l qo'yib qo'yayotgan holatlar ham ko'proq, chunki Bruklinda, New Yorkda muhiti o'zi shunaqada, katta shahar, salgina raqobat kuchliroq, hamma bir-biridan ko'chiradi. Lekin boshqa shtatlarda shakllanib kelayotgan o'zbekistonlik biznes sinfi, biznes egalari sinfi, guruhi
nisbatan ancha yangilik bir tomonga yondashish kuchliroq, novator bir qarash. An'anaviy biznes yo'nalishlari bo'yicha ham ishlashyapti. Foydasi ham istiqboli ham kuchliroq bo'lgan sohalarga kirish boshqa shtatlarda yashayotgan o'zbekistonliklarimiz biznes egalari orasida kuchliroq. Mana shu biznes boshlayotgan vatandoshlarimizning hammasi ham muvaffaqiyat qozonyapti deb ayta olamizmi? Yoki shunga bog'liq yana bir savol qo'shib ketsangiz bo'ladi. Demak, umuman biznes qilish hamma joyda ham oson emas. Ayniqsa Amerikadek raqobat o'ta kuchli bo'lgan, har bir sohada bizneslar allaqachon mavjud bo'lgan bir davlatda biznes boshlash va uni o'sha raqobatni yengib o'tib muvaffaqiyatli darajaga olib chiqish juda qiyin. Mana shu darajaga erishish yo'lidagi asosiy to'siqlar, muammolar nimada shu vatandoshlar orasida? Asosiy to'siqlarni men ikkita guruhga bo'lib gapirib o'tgan bo'lardim. Menimcha shunaqa qilsak tushuntirish ham, qabul qilish ham osonroq bo'ladi. Birinchisi o'sha o'zimizning vatandoshlarimizni o'ziga, bizning madaniyatimizga, bizni o'zimizga o'sha tegishli bo'lgan tomonlari. Masalan, bu hattoki madaniyatga tegishli taraf ham yo'q, faqat shu o'zimizni kelib chiqishimizga tegishli taraflari. Birinchisi, boyaga aytganim, biz o'zi O'zbekistonga o'xshagan yopiq jamiyatdan kelganimiz uchun, ma'lumotlar, axborot juda ham cheklangan jamiyatdan kelganimiz uchun va biz katta dunyoga baribir endi qo'shilayotgan davlatimizda. Shunaqa kelib chiqishdan bo'lganligimiz uchun ko'pchilik vatandoshlarimizda yangi biznes loyihalari bilan chiqish va o'shalarni amalga tatbiq qilish, o'shalarni amalga oshirish tashabbuslari kamroq kuzatiladi. Bir xil paytlar bu qaysi shaharda, qanaqa holatda Amerikaga kelib qolganingiz ham ta'sir qiladi. Bir xillar o'qish orqali kelgan, bir xillar kelganidan shunaqa kurukka tushib qolgan, shunaqa tarmoqqa tushib qolgan, atrofidagi ham shunaqa odamlar, maslakdoshlari boshqacha bo'lgan, kirishib ketadi. Lekin ko'pchilikda baribir bir-birini takrorlash, bir-biridan kopiya olish, o'sha andoza olish, ko'pchilik qilayotgan ishni qilib ko'rishga harakat qilish, o'zinikini ochib olib, shu harakat kuchli. Bu yomon tomoni yo'q. Aksincha talab bo'lsa, bozorbob, juda ham talab katta narsani, katta bozorda bir kichkina qismi bo'lish katta foyda ham keltiradi. Birdaniga bozorni ham shakllantirib beradi. Men yomonga yoki yaxshiga ajratmayapman. Qanaqa bo'lsa, holat o'shani tushuntirishga harakat qilyapman. Shu ta'sir qiladi. O'sha yangiliklar holatlari kamroq baribir, an'anaviy sektorlarga kirish kuchliroq tashabbus. Ikkinchisi, masalan, ko'pchilik o'sha malaka baribir boya aytib o'tdim, boshqa muhojirlar bilan solishtirsak balandroq bizda o'sha baza. Ko'pchilik hech bo'lmasa kollej darajasi bilan o'qish bilan keladi-da, boshqa muhojirlarda ko'pchiligi maktab darajasi bilan keladi bu mamlakatga-da. Shuning uchun boshqa sektorlardan boshlashadi. Bizda malaka nisbatan balandroq ko'pchilikda. Lekin baribir o'sha axborot yetishmasligi, qanaqa qilish yo'llari bo'lmaganligi, namuna bo'lmaganligi, bir misol bo'lmaganligi uchun ko'pchilikda o'sha malakasi ham hattoki yordam bermayapti-da, bir-biriga takrorlanish holatlari ko'proq. Men shuni ajratib o'tgan bo'lardim. Qaysi sohalarda hozir biznes boshlash yoki muvaffaqiyatli biznes qilish imkoniyatlari bor deb o'ylaysiz? Buni mana hozir gaplashgan holatimizda o'sha oxirgi javoblardan bittasiga men ulab ketgan bo'lardim. Albatta qarash kerak, agar katta bozorda bir qismi bo'lib biznesga kira olsangiz, katta bozordagi mavjud bo'lgan katta talabni bir qismini siz qondira olsangiz, o'zingizning mahsulotingiz yoki xizmatingiz bilan albatta biznesingiz gurkiraydi va omadli bo'ladi. Shunaqa sektorlardan birini men birdaniga misol keltirib aytib o'tib ketaveray. Bittasi aynan o'sha o'zbekistonlik bizda hozir ko'proq yigitlarimiz harakat qilib qilayotganlari va ancha soni ko'payib qolgani bu trak sohasi. O'sha katta hajmli yuk avtomashinalarda yuklarni tashish, o'sha Amerika bo'ylab, Shimoliy Amerika bo'ylab, Meksika bo'yicha ham, Kanada bo'yicha ham. Masalan, bu soha bitmas tuganmas soha. Har doim talab bor. Hozircha, chunki Amerika Qo'shma Shtatlarida hozirgi kecha kunduzi o'zida haydovchi yetishmovchiligi o'sha katta mashinalarga 51 mingga yaqin deb baholanyapti va keyingi 10 yillikda bu 200 mingdan o'tib ketar ekan soni yetishmovchiligi. Hali beri baribir haydovchisiz mashinalar joriy qilinishi qiyin bo'ladi. Bu faqat hozirchalik tajriba, o'rganish, lekin mana shu sektorda juda katta ishlar qilish mumkin. Ya'ni katta bozorda bir qismidagi talabni qondirib, yaxshi bir gurkiragan biznes qilsa bo'ladi. Oson emas, juda ham qiyinchiliklari ko'p o'ziga yarasha, lekin buni bir misol keltirishimiz mumkin. Yangi o'sha o'sish sur'ati juda ham tez rivojlanayotgan sohani boya aytib o'tdim. O'sha IT sohasi, informatsion texnologiyalar sohasida aynan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz ko'pchiligida mavjud bo'lgan bilim bazasini yaxshiligidan foydalanib, hali ham biz bilim bazasini sifatini yo'qotganimiz yo'q. O'zbekistonda ta'lim sohasida juda katta o'zgarishlar bo'lib ketgan bo'lsa ham oxirgi yillarda hali ham bilim bazamiz nisbatan yaxshi, ko'pchilik xalqlar bilan solishtirsak, mana shunga tayangan holda xalqimizning mehnatkashligiga
halol ishlashligi, vijdonan ishlashligiga tayangan holda IT sohasini ham men juda ham bir istiqbolli degan bo'lardim. Aynan o'sha IT sohasiga kerakli bo'lgan mutaxassislar soni ham juda zaruriyat katta. Mutaxassislarni tarbiyalash, o'qitish va tayyorlab berish sohasida ham bizneslar menimcha juda ko'p bo'ladi. Va yana bir sohani men istiqbolni alohida ajratib ko'rsatgan bo'lardim. Ko'chmas mulk. Bilamizki, o'zbekistonlik xalqimiz, o'sha vatandoshlarimiz ko'pincha ikkita narsaga asosan investitsiya qilishadi. Sarmoya yig'ishadi, to'plashadi va kirgizishadi. Birinchisi to'y bo'lsa, ikkinchisi o'sha yaxshi kunlar, yaxshi niyatlar bo'lsa, ikkinchisi albatta ko'chmas mulk. Yo uy quramiz yoki uy sotib olamiz. Hozirgi kecha kunduzda Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan vatandoshlarimiz orasida ham bu yoqdagi o'sha ko'chmas mulk bozoriga investitsiya kirgizish uzoqroq bir maqsadni ko'zlab, niyatni ko'zlab alohida shunaqa fuqarolarimiz soni ko'payib boryapti, lekin baribir hali guruh bo'lib emas, katta sonlarda emas. Agar shu sohani tushuntiraman, boshidan qanaqa ko'chmas mulkka turiga qanaqa investitsiya qilsa bo'ladi, qaysi birini turlarini qanaqa ajratib olsa bo'ladi. Ko'chmas mulkda ham turlari ko'pda. Unga qanaqa qilib qo'shimcha yana pul olib investitsiya qilsa bo'ladi, yoki buzilib yotgan uylarni yoki qarovsiz uylarni olib rivojlantirib, uni qanaqa qilib farqiga, foydasi bilan sotsa bo'ladi. Shunaqa sohalardagi aynan ko'chmas mulk bilan ishlayman degan va bu sohada aynan o'zimizni xalqimizni qo'lidagi mablag'dan bir qismini olib rivojlantiraman degan biznes chiqsa ham, agar biznes egasi chiqsa ham, ulardan biznesida men katta bir istiqbol ko'ryapman. Demak, sohalar ko'p. Sohalar biznes ko'p. qilish uchun. Sohalar ko'p. Endi g'oyalar bu kabi istalgan bir biznes qilish g'oyasi qanchalik yaxshi bo'lmasin, u muvaffaqiyatli bir loyihaga aylanish uchun mablag' kerak. Amerikada mablag'i bo'lmagan odam ham biznes boshlashi mumkinmi? U mablag'ni qanday yoki qayerdan topishi mumkin? Mablag'i bo'lmagan holatda biznes boshlash imkoniyatlari bor. Albatta mablag' bo'lsa yaxshi, chunki o'zingiz o'sha biznes reja qilib amalga oshiraman deb ko'zlagan vazifalaringizni hech bo'lmasa qisman bo'lsa ham qilishga boshida mablag' bo'lsa albatta yaxshi. Boshqalardan ko'ra, mablag'i yo'q odamdan ko'ra ancha farqli ravishda tezroq rivojlanish holatini kuzatish mumkin. Maqsadlarga tezroq erishish. Lekin mablag' bo'lmagan holatlarda ham boshlash imkoniyatlari mavjud. Men birinchi shundan tushuntiray qisqagina, chunki bu ko'pchilikka qiziq. Biz o'zimiz ham o'sha konsalting firma sifatida ko'p shunaqa savollar olamiz. Bizda birinchi so'raydigan savolimiz o'zi shunaqa aynan hali biznesi yo'q, mavjud emas, lekin biznes boshlash niyatida bo'lgan odam murojaat qilsa, birinchi so'raydigan savolimiz qanchalik niyatingiz jiddiy? Shunchaki bir bilib qo'yapsizmi? Qiziqish ortidan yoki siz yaqin kunlarda boshlashga tayyormisiz? Birinchi savolimiz shu bo'lsa, ikkinchi savolimiz mablag'ingiz bormi? Boshlang'ich mablag'ingiz. Shu ikkalasini doimo so'rayman. Birinchidan mijoz vaqtini bekorga ketkazmaslik uchun, birdaniga maqsadga ko'chib maqsad haqida gaplash uchun, ikkinchidan albatta o'zimizni vaqtimizni ham hurmat qilamiz, o'zimizni ham bir vaqtimizni bekorga sarflamaslik uchun. O'shanaqa holatlarda eng ko'p so'raladigan savollardan bittasi o'sha siz so'ragan savol, mablag' bo'lmasa ham boshlasa bo'ladimi? Ba'zi holatlarda bo'ladi. Agar siz olib kirayotgan o'sha biznes g'oyangiz hali hech kimda takrorlamagan bo'lsa, yangi holat bo'lsa, bu bitta yaxshi bir imkoniyat. Siz o'zingizga investor, sherik topib, puli bor odam topib, sherikchilik asosida hammasini hujjatlashtirib, o'sha biznesda mablag'ingiz bo'lmasa ham boshlab olishingizga imkoniyatingiz ancha katta bo'ladi, ehtimoli. Chunki puli bor odamlar, lekin nima qilishni bilmay yurgan odamlar juda ham ko'p, o'zbekistonliklarimiz ichidan ham. Masalan, bitta odamdan chiqmasa ham siz istagan pul, sizni biznes rejangizni boshlab olishga zarur bo'lgan mablag' ikkita uchta odamni bemalol o'zingizga yaqin do'stlaringiz orasida ham yoki o'zingizga yaqin tarmog'ingizdan topib jalb qilsangiz bo'ladi. Hammasini o'zining yo'li bor. Shu hujjatlashtirish kerak, biznes plan qilish kerak, prognozlar qilish kerak. Birinchi yilda qanaqa bo'ladi, ikkinchi yilda qanaqa bo'ladi, 5-yilda nima kutilyapti va hokazo. Agar shu tomonlari to'g'ri qilinsa, mablag' bo'lmagan holatda ham agar biznes g'oya zo'r bo'lsa, istiqbolli bo'lsa, qilsa bo'ladi. Bu bitta holati. Ikkinchi holati, sizda yaxshi biznes g'oya bor, siz investorga bormayapsiz, lekin agar o'sha biznes g'oyangizda hali bitta tomoni bo'lsa, buni siz ko'plab millionlab bir miqdorga yetkazadigan biznesga aylantirish imkoniyatingiz bo'lsa, sizda o'zingizda ham shunaqa jamoa shakllantirish qobiliyatingiz bo'lsa va liderlik qobiliyatingiz bo'lsa, uni o'sha startup kompaniyaga aylantirib, riskiga ko'nib, haqiqatan o'sha o'zini mablag'ini xavfga qo'yayotganini anglagan holda pul beradigan venture capital firmlar bor yoki xususiy investorlar bor, o'zlarini xususiy pullarini, mablag'larini shunga qaratadigan, sarmoya kirgizadigan. Ulardan ishontirib, aynan o'sha ishontirish o'zining yo'llari bor. Biznes planlar qilish kerak, prognozlar qilish kerak, jamoani ko'rsatish kerak, ularning malakasini ko'rsata bilish kerak.
O'shanaqa holatda ham mablag' jalb qilib qilsa bo'ladi. Yoki o'zingizga sherik olasiz yoki agar katta, keng masshtabda qila olish, ko'plab millionlab, kerak bo'lsa milliardlab bir masshtabga yetkazish mumkin bo'lgan yangi biznes g'oya bo'lsa, unda boshqalarning puli orqali ham qilish mumkin. Umuman olsak, agar kredit olish imkoniyati-chi? Kredit olishda o'zi ikki xil sarmoya jalb qilsa bo'ladi. Mavjud bizneslarga allaqachon o'sha ma'lum bir mahsulotlarini yoki xizmatlarini o'zlarini mijozlariga sota olayotgan, yetkaza olayotgan mavjud bizneslarda salgina bo'lsa ham o'zlariga yarasha o'sha daromad oqimi shakllanadi. O'sha daromad oqimini ko'rsata olsangiz, yaxshisi kredit olish kerak. O'sha birovlarning pulini kamroq foizga olib ishlatib, o'sha biznes g'oyangizni amalga oshirib olish yo'li eng ma'qul yo'li, agar imkoniyati bo'lsa. Agar imkoniyati bo'lmasa, unaqa bir siz doimiy boshlang'ich bo'lsa ham, lekin kelib turadigan daromad ko'rsata olmasangiz, hali mavjud bo'lmagan biznes bo'lsa, faqat g'oya bor, lekin boshqa narsa yo'q. Unda siz uchun kredit yo'llari yopiladi. Unda boshqacha yo'li bor, o'sha boyaga aytganimiz, o'sha investorni yo sherik sifatida jalb qilasiz yoki aynan shu sizni g'oyangizni istiqboliga ishonib, uni katta masshtabda, ko'lamda amalga oshirish istiqboliga ishonib pul beradigan, o'sha xavfiga, xatariga ko'nib pul beradigan joylar bor. Agar ideya zo'r bo'lsa, Amerikada pul muammo emas. Pul juda ham ko'p bu mamlakatda, bu bozorda. O'sha riskiga, xavf xatariga ko'nib pul berishga tayyor bo'lgan fondlar juda ham ko'p. Yoki o'sha yo'li bilan ketasiz. Tayyor bizneslar uchun Bekzod yana bitta joyni men ajratib aytib o'tishim kerak, balki bir xil eshituvchilarimizga foydali bo'ladi, bizning tomoshabinlarimizga. Alternative financing, o'sha muqobil moliyalashtirish mexanizmlari ham mavjud. Bankdan farqli o'laroq, kredit yo'nalishidan farqli o'laroq yoki xususiy investordan farqli o'laroq kattaroq foizlarda, bir xil paytlar hatto 30, 40, 80% beriladi, lekin biznesda pishib qolgan, shu yetilib qolgan, lekin pul kaltalik qilyapti, qo'l kaltalik qilyapti. Shunaqa ehtiyojlarini tez qoplashga 24 soat ichida ham javob olsa bo'ladigan joylari bor. Shunaqa muqobil moliyalashtirish joylari bor. Albatta foizlari katta, ko'p pul bilan qaytarish kerak ustiga. Men bilaman, o'sha bizni tomoshabinlarimizning ko'pchiliklarida islomiy tarafdan ham bunga bir o'sha g'oyaviy tarzda bir qarshilik mavjud. Men buni to'g'ri tushunaman, lekin agar biznesga kerak bo'lganda, ayniqsa biron bir equipment, asbob uskuna sotib olish yoki qisqa bir loyihani kamchiligini yopish moliya tarafdan, shunaqa holatlar ham mavjud. O'sha muqobil moliyalashtirish mexanizmlariga murojaat qilib, qisqa vaqt ichida katta pul olsa bo'ladi. Bankdan yoki kredit yo'nalishidan ularning farqi tez hal bo'ladi. Qisqa vaqt ichida 24 soat ichida ham hal bo'lishi mumkin va bankdan farqli o'laroq kattaroq miqdorda pul olishingiz mumkin. Bank baribir cheklaydi va sizni uzoq ko'rib chiqadi agar murojaat qilsangiz. Bular tez beradi va kattaroq miqdorda berishi mumkin. Demak, Amerikada mablag' topish muammo emas. Mablag' muammo emas. Agar biznes g'oya kuchli bo'lsa va ishontira olsangiz, mablag' muammo emas. Demak, biznes g'oya bor, mablag' bor, ishlovchi jamoa bor. Endi mana shunday holatda istalgan biznes muvaffaqiyatli chiqishi uchun biznes egasi yoki boshqaruvchisi e'tibor berishi kerak bo'lgan, umuman biznesning muvaffaqiyatini ta'minlab beradigan eng muhim tamoyillar nima? Eng muhim tamoyili, men hozir o'zimni oxirgi yoki siz bilan o'zi gaplashgan oxirgi gaplarimizga bir qarama-qarshiroq fikr ham aytishim mumkin, lekin mablag' olishga, mablag' jalb qilishga, investor jalb qilishga shoshmaslik kerak. Bu birinchi qoidasi. Biz ko'pincha o'zimiz o'sha mijozlarimizga maslahat beramiz. Chunki mablag' oldingiz, investor kiritdingiz, biznesingizni yo'nalishini belgilab beradigan ko'p joylarda qo'lingizdan boshqaruv ketadi. Irodangizning bir qismini, o'zingizning qarorlaringizning bir qismini baribir o'sha pul kirgizgan tomon bilan maslahatlashishga majbur bo'lasiz. Bu bir tomoni. Ikkinchi tomoni, pul kirgizgan tomon baribir biznesda ikir-chikirini, uni qaysi darajadan olib o'tib, qaysi darajagacha yetkazmoqchi bo'lgan rejalaringizni siz ko'rayotgandek ko'ra olmaydi baribir. Ular natijalarni tezroq ko'rishni istab qolishi mumkin. Ular natijalarni kattaroq ko'rishni istab qolishi mumkin. Kattaroq o'sish darajalarini ko'rishni istab qolishlari mumkin. O'shanaqa holatlar ayniqsa yangi boshlanayotgan bizneslar uchun, g'oyasi kuchli, zo'r bizneslar, lekin yangi boshlanayotgan etapda bo'lgan bizneslar uchun xatarli bo'lib qoladi. Chunki investorlarni rozi qilaman deb, o'sha sherikni rozi qilaman deb, uni kutayotgan ko'rsatkichlarni qisqa vaqt ichida tez ko'rsatib bera olaman deb, biznes o'zi uchun o'sha jiddiy g'oyalariga zarar berib qo'yadigan qarorlar qabul qilib qolishi mumkin va natijada o'zini o'sha kuchli, keng masshtabda, keng ko'lamda kattaroq daromadga erishish mumkin bo'lgan potensialini kesib qo'yadi. Shunga men shoshilmaslikka chaqirgan bo'lardim va iloji boricha yangi bizneslarga yana bitta maslahat beramiz. Ko'p odam yollab olishga boshidan qiziqmaslik kerak, pul bo'lsa ham.
ko'pchilikda o'sha o'zlari kichkina ko'lamda, hatto o'sha rahbariyatini o'zi ham, biznesning egasini o'zi ham qilib ko'rishga harakat qilish kerak, natijani ko'rish uchun. Chunki kichik ko'lamda jamoa bo'lsa, ko'p yollab yuborishga, odam yollab yuborishga, jamoani kattartirib yuborishga qiziqmasa, kichik ko'lamda har xil eksperimentlar qilib ko'rib, biznesga doir, biznes rejani sinab ko'rishga qulaylik ancha katta bo'ladi. Jamoa kengayib ketgandan keyin birinchidan pulingiz ketadi, chunki jamoaga pul berish kerak. Hammani siz o'sha foydaga chiqqaningizdan keyin pul olamiz, pul beramiz deb rozi qila olmaysizda. Bu taraf ancha qo'lingizni kesib qo'yadi, o'sha imkoniyatlaringizni cheklab qo'yadi. Ikkinchisi, keng jamoa bilan eksperiment qilib ko'rish qiyin juda ham. Keng jamoaga aylangan jamoa ancha o'sha burilishi, har xil holatlarga qarab qarorlarga o'zgartirishlar qabul qilishi qiyinroq aylanib qoladi. Biz mana shu qadamda ham shoshmaslikka chaqirgan bo'lamiz. Tushunarli. Yana bitta narsa Bekzod, umuman biznesga kirishdan oldin agar hali biznes qilish tajribasi bo'lmagan bo'lsa yoki biznes qilish tajribasi bor, lekin yangi sektorga kirmoqchi, bozorga yangi mahsulot yoki yangi xizmat olib kirmoqchi. Shunaqa mijozlarimizga ham biz ko'pincha birinchi qadamda avval biznes ideyasini o'zini analiz qilishga yordam beramiz. Bozorni analiz qilish. Qanchalik o'sha mijoz kirishaman deyotgan soha qanchalik ommabop bo'ladi, bozorbop bo'ladi va qanchalik istiqbolli bo'ladi o'sha foyda tarafidan. Ana shuni ham shoshmasdan agar analiz qilsa, o'sha holatda ham ko'pchilik xatolarni kesish mumkin, kamaytirish mumkin. O'sha tanlashda, analiz qilishda shoshmaslik kerak. Amerikada biznes boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlar uchun qanaqadir imtiyozlar bormi? Masalan, hukumat tomonidan yoki qanaqadir tashkilotlar tomonidan? Tashkilotlar tomonidan ham, hukumat tomonidan ham bor, lekin o'sha tashkilotlar tomonidagilar ham ko'p ham baribir yo hukumatga tegishli yoki bir mahalliy darajadagi bir idoralarga tegishli. Ko'plari bunaqa dasturlarni boshqarish tomonlari shtat hokimiyatlariga tegishli bo'ladi. O'sha Amerikada bilamiz, shtatlar mahalliy darajada juda ko'p qarorlar qabul qila olishadi. Har bitta shtatda o'sha Small Business Administration degan bo'limlari bor. O'sha kichik endi boshlanib kelayotgan biznes vakillariga ularni o'sha birinchi g'oyalariga agar ma'qullansa, tasdiqlansa, kichik miqdorda bo'lsa ham boshlang'ich grantlar, o'sha chista yeb ketarga qaytarish majburiyati bo'lmagan grantlar ajratish bilan boshlanib, ularni bizneslariga turli xil o'sha hokimiyat idoralaridagi mavjud bo'lgan maslahatlar bilan, resurslar bilan, o'sha mahalliy har xil dasturlarga biriktirib qo'yishlar bilan yordam beriladigan dasturlar bor. Ba'zi bir shtatlarda immigrant agar o'sha muhojirlar tomonidan ochilgan bizneslar bo'lsa, kichik va o'rta bizneslar, ularga alohida imtiyozlar bor. Chunki umuman olib qaraydigan bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'rtacha raqam, butun shtatlarda raqamlarni agar umumiylashtiradigan bo'lsak, qariyb bir 20% bizneslar immigrantlar tomonidan ochilgan, muhojirlar tomonidan. Nyu-Yorkga o'xshagan, Kaliforniyaga o'xshagan shtatlarda bu raqam juda ham katta. Masalan, Nyu-Yorkda o'zida 41% biznesning egasi, mavjud biznesning egasi bu muhojirlar. Sizga, bizga o'xshagan, bu mamlakatda tug'ilmagan, lekin o'sha turli sabablar bilan yashashga kelib qolgan insonlar tomonidan ochilgan bizneslar. Bu juda katta ko'rsatkich. Haqiqatan ham biznes qilish imkoniyati kuchli bo'lgan mamlakat hisoblayman men bu yerda. Shuning uchun ba'zi bir shtatlarda hatto agar biznesingiz muhojir tomonidan ochilgan bo'lsa, biznes alohida yana imtiyozlar bor. Yoki biznes ayollar tomonidan ochilgan bo'lsa, yoki ba'zi bir o'sha irqiy yoki diniy, milliy kamchiliklar tomonidan ochilgan bo'lsa, ularning o'ziga alohida berilayotgan imtiyozlar bor. Buni men agar o'sha vatandoshlarimiz bizni ishlatgan, biznes qilaman degan niyatlari bor vatandoshlarimiz qiziqib ko'raman desa, birinchi navbatda o'sha o'zlarining bizneslarini ro'yxatdan o'tgan joylardan bir surishtirib ko'rishni maslahat berardim. O'zbekistonda oxirgi 2 yildagi o'zgarishlardan xabaringiz bor, kuzatib turasiz. Umuman biznes muhiti yaxshilanayotgani haqida aytishmoqda. Va ayni paytda O'zbekiston hukumatida xorijdagi vatandoshlardan qanaqadir yordam kutish, O'zbekistonga kelib hissalarini qo'shishga bir umid, xohish ham bordek. Ular o'sha chaqiriqlarida shunaqa gaplarni eshityapmiz. Va boshqa davlatlar misolida ko'rsak, masalan, xitoylik yoki turkiyalik g'arbda yashovchi muhojirlar o'sha qaysidir bosqichda tarixiy vatanlariga iqtisodiy bir rivojlanish bo'yicha investitsiya kiritib, shu rivojlanishga turtki bera olgan. Mana shunday bir ular bir ta'sir kuchiga ega bo'lgan. O'zbekistonliklarda ham, xorijdagi o'zbekistonliklarda ham shunaqa potensialni ko'rasizmi? Albatta. Birinchidan aytib o'tishimiz kerak, O'zbekistonning birinchi prezidenti davrida, o'sha Islom Karimov davrida qariyb shu 20-25 yil vaqt oralig'i haqida gapirayotgan bo'lsak, O'zbekistonimizni juda ko'p xalqi, ko'p vatandoshlarimiz muhojirga aylandi.
Bu bir tomondan yomon, bir tomondan yaxshi. Shu dunyo ko'rdik, ufqimiz kengaydi, dunyoqarashimiz kengaydi. Yaxshi o'sha yangi qobiliyatlarga, yangi sohalarga ochildik. Va men gapim bu savolingizga javobimni shundan boshlamoqchimanki, hozirgi O'zbekistonda bo'layotgan o'sha ijobiy o'zgarishlar, boshlangan o'zgarishlar bular faqat birinchi qadam, yetarli emas hali. Hali ko'p sohalarda jiddiy o'zgarishlar qilishga ehtiyoj juda ham katta. Bularni men faqat shoshmasdan, shu sovuqqonlik bilan faqat birinchi yaxshi qadam deb atagan bo'lardim. Hali ish juda ham ko'p. Vatandoshlar uchun ham, hukumat uchun ham. Qadamlarni olqishlaysiz, ijobiy bo'lyapti. Qadamlarni olqishlayman albatta. Ayniqsa oldingi davr bilan solishtirganda albatta men o'ylayman hamma olqishlaydi. Lekin baribir hali bu birinchi qadam, hali o'z bahosini berish davri keladi, vaqti keladi, lekin bu degani faqat hukumat harakat qilish kerak, biz bu yerdan kuzatib chapak chalib o'tiramiz deganimiz emas, qarsak chalib. Albatta hamma o'zi baholi qudrat harakat qilish kerak, lekin shunaqa bo'lsa ham O'zbekistonda hozir ko'pchilik o'sha yaxshi ijobiy bir harakatlarga umid uyg'onayotgan bo'lsa ham, lekin men o'ylayman shunaqa bo'ladiki, O'zbekistonimizdan yana ham ko'proq vatandoshlar O'zbekistonni tark etib chiqib ketishadi. Mehnat muhojirlarining soni O'zbekistondan yana ham ko'payadi. Nega bunday o'ylaysiz? Chunki O'zbekiston dunyoga ochilyapti. Harakatlanish erkinroq bo'lyapti. Pasport tizimida o'sha qilinayotgan islohotlar, yaqin orada men o'ylayman o'sha aviar degan narsa ham bekor qilinadi. Chiqishga ruxsat so'rash tartibi bekor qilinadi va xalqimizning ufqi kengayapti. Xalqimizning tajribasi, turli xil axborotlarga, tashqi dunyoga ochilish tajribalari kengayapti. Shuning uchun men o'ylayman, bu zamon talabi. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, ko'proq xalq vatandosh yana O'zbekistondan chiqib ketadi. Ayniqsa aqlliroq qatlam, malakaliroq qatlam, o'sha o'zlarining tarbiyalanishi, o'qitilishi, ta'lim olishi darajasini ular ko'proq chiqadi endi. O'zbekistonda yuz berayotgan ijobiy o'zgarishlar aksincha chetdagi vatandoshlarni O'zbekistonga jalb qilmaydimi? Ikki tomonlama jarayon bo'ladi. Chetdagi vatandoshlarni qisman jalb qiladi, lekin chiqish ko'proq bo'ladi. Meni o'zimni o'sha shaxsan bir prognozim, kuzatishlarim ko'proq shunga moyilroq. Shunaqa imkoniyat ko'raman. Bu yomon holat emas, yomonga ham yaxshiga ham ajratmayapman. Bu unaqa zamon talabi. Shunga O'zbekiston hukumati tayyor bo'lishi kerak. Ayniqsa malakali kadrlar chiqishi ko'proq bo'ladi. Yangi hukumat davrida erkinroq bir harakatlanish joriy qilingandan keyin, O'zbekistondan kirib chiqish erkinroq bo'lib qolgandan keyin malakaliroq kadrlar chiqishi kuchayadi bundan keyin, miyalar oqimi. Ularni vatanda saqlab qolish uchun nima qilish kerak? Albatta iqtisodiy, ijtimoiy muhit yaratish kerak. O'sha erkinroq fikrli kishida biznes g'oya kuchliroq bo'ladi ko'pchiligida. Yoki biznes bilan xususiy sektorda bir shug'ullanishi shart emas. O'zini sektorida, xoh jurnalist bo'lsin, xoh yozuvchi bo'lsin, xoh adabiyotchi bo'lsin va hokazo, xoh ijod ahli bo'lsin, erkinlikka muhit yaratilishi kerak. Agar shu muhit kuchaysa, qisman qoladi, lekin baribir ko'p qismi chiqib ketadi. Men bunga aminman. Nega? Chunki hamma erkinlikni istagan, erkin faoliyat yurg'izishni istagan, xoh biznes sohasida bo'lsin, xoh boshqa sektorda bo'lsin, insonga birinchi navbatda nima kerak? Rang-baranglik kerak. Dunyo ko'raman deydi, boshqa mamlakatlarda yashab ko'raman deydi, farzandlarimni boshqa joylarda o'qitaman deydi. O'zbekistonda yaxshilanyapti sharoit, lekin baribir ular istayotgan darajada berolmayotgan bo'lishi mumkin. Jamiyat bilan raqobatlasha olmaydi hali. Albatta. Shuning uchun men ayniqsa o'sha malakali muhojirlarning oqimini kuchayishini kutyapman yangi hukumat davrida. Bu o'sha zamon talabi bo'ladi. Shuning uchun O'zbekiston hukumati ham o'sha investitsiyalarni jalb qilish ustida bosh qotiryaptimi? Buni ham e'tiborga olish kerak, albatta. Boshqa tarafdan investitsiyalarni jalb qilishga o'sha obyektiv sabablari ham bor. Shular agar yaxshilansa, o'sha muhit yaratilsa, albatta investitsiyalar ko'proq keladi O'zbekistonga. Masalan, korrupsiyadan qutulish, davlat idoralarini o'sha biznes sektorga, masalan, katta strategik ahamiyatga ega bo'lgan kompaniyalarning ishlariga aralashishini va ularni boshqaruvini kamaytirish yoki umuman kerak bo'lsa bekor qilish. Ularni to'liq o'sha xususiy bozor qonunlari bilan, qonuniyatlari bilan boshqariladigan bir sohaga aylantirish. Ularni kamaytirish, investitsiyalar jalb qilish mumkin. O'zbekistonni o'sha milliy monetar tizimiga, valyuta tizimiga, o'sha moliya tizimiga xalqaro tan olingan kredit baholarini, kredit reytinglarini beradigan bir idoralarning bahosini olishga harakat qilish. Odil sudlov tizimini yaratish. Sudlar har qanaqa bir boshqa hokimiyat vakillaridan, davlat idoralaridan mustaqil darajada ishlay olishsin. Butun umrga tayinlansin sudlar. Muddatli qilib tayinlanmasin, butun umrga saylansin. Shunaqa bir chora-tadbirlarni ko'rish menimcha investitsiyalarni jalb qilishga ko'proq muhim bir harakat jalb qiladi. Lekin mana vatandoshlardan biz kutyapmiz, chetda shuncha vatandosh yuribdi.
ular kirgizadi o'zini investitsiyasini. Masalan, savolingiz Turkiya bilan Xitoyning misolidan boshlandi. Turkiya bilan Xitoydan ham juda katta muhojirlar oqimi chiqib ketib, o'zini vaqtida sharoit ichkarida tayyor bo'lgandan keyingina o'zlarining kapitallarini o'sha rasmiy investitsiya sifatida kirgizib, o'zlari biznes ochib, shu rivojlanishga hissa qo'shishdi. Lekin hozirchalik O'zbekistonda unaqa sharoit yo'q, afsuski. Ko'pchilik xalqimiz, o'sha chetda ishlayotgan xalqimiz mablag' kirgizyapti, lekin o'zini shaxsiy maqsadlariga kirgizyapti. Biznes qilish uchun emas. Biznes uchun emas. Umuman O'zbekistondagi hozirgi biznes muhitini qanaqa baholaysiz? Hozirchalik biz faqat o'sha oldingi muhit tugatilib, oldingi o'sha O'zbekistonni biznes muhitini rivojlanishiga to'sqinlik qilayotgan omillar tugatilib, o'sha yangi davrga o'tish holatini ko'rib turibmiz, lekin hali to'liq tugagani yo'q. Faqat hozir bir ikkita islohotlar boshlandi, lekin ularni amalga oshirish hali juda ham katta ish. Kadrlar bilan juda katta muammo. Men aminman, O'zbekistonni hozirgi ichki hokimiyatning o'zida ham bo'layotgan ko'p islohotlarga, xususan ijtimoiy iqtisodiy islohotlarga ham qarshilik qilayotgan juda katta guruhlar bor. Ular guruhlar sifatida alohida bir shakllanib, vazirliklar ichida to'da bo'lgan guruhlar bo'lishi shart emas. Ruhiy darajada qarshilik qiladigan o'sha byurokratik bir guruhlar mavjud. Ular hozir o'zlarini shuncha yillardan beri o'rganib qolgan status quosini o'zgartirgisi kelmayapti. Mana shu ham bir katta bir omil bo'ladi. Agar mana shu omillarga ham qarshi kurasha olsak, agar shularni o'zgartira olsa, O'zbekistonga boyagi aytib o'tgan muammolarimizni yechish bilan birgalikda O'zbekistonga to'g'ridan to'g'ri o'sha xorijdan investitsiyalar jalb qilish, xususan bir qismini vatandoshlardan jalb qilish ancha yengil kechgan bo'lardi. Amerikalik biror bir investor yoki kompaniya sizga bog'lanib, O'zbekiston bozorini bizga o'rganib ber, O'zbekistonga pul kiritmoqchimiz, mablag' kiritmoqchimiz deb so'rasa, ularga hozir O'zbekistonga investitsiya kiritishni tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Albatta, birinchidan boya o'zimizga aytgan maslahatga o'zimiz ham amal qilishga harakat qilamiz. Albatta, birinchi navbatda biz birinchi o'rganadigan jihatimiz bozor pop ideyami yoki yo'qmi, o'sha olib kiraman degan g'oyasi. O'zbekistonda bunga ehtiyoj bormi yoki yo'qmi? Uni keng ko'lamda masshtablik qilib, keng ko'lamda joriy qilsa bo'ladimi yo'qmi? Agar shu tarafdan savolimizga javobi ha bo'lsa, raqobat kuchli bo'lmasa yoki raqobat bo'lsa ham, lekin bularni olib kelayotgan bir malakasi bilan bozorni ko'pchiligini egallab olish imkoniyati ehtimoli katta bo'lsa, birinchi savolimizga javobimiz ha bo'lsa, albatta maslahat beramiz. Lekin albatta bizda ko'rsatiladigan xizmatlardan yana bittasi firmamizda biz siyosiy risklarni ham albatta e'tiborga olamiz. Siyosiy risk degani o'sha mamlakatdagi byurokratiya tomonidan, korrupsiya tomonidan, mahalliychilik tomonidan, odamlarni bu bizniki, unisi boshqa gruppaniki, shunaqa bir jihatlardan ajratish tomonidan davlat idoralarini xususiy sektorning ishlariga haddan tashqari, haddan ziyod o'ta ko'proq bir aralashib yuborish tarafidan risklar mavjudmi yo'qmi? Mana shuni hammasini bir til bilan aytganda siyosiy risk deymiz yoki davlat idorasini biznes ma'lum bir darajaga yetgandan keyin olib qo'yish holatlari ham kuzatilganda O'zbekistonda bundan oldin ancha bo'lgan. Shular ham siyosiy riskga kiradi. Biz boyagi biznes g'oyani ma'qullasak, shu siyosiy risklar tomonidan bir o'rganib ko'ramiz. Qani bular kiraman deyotgan sohani o'zi kim boshqaradi? Parda ortidan. Qaysi bir davlat idorasi ko'proq bir ta'sir ko'rsatadi? O'zini bir mahalliy darajada shakllangan guruhlari mavjudmi yo'qmi? Egalari allaqachon shu o'rganib qolgan, mana shu sektorda boshqalarga berishni istamagan yoki sog'lom bir raqobat shakllanishiga to'sqinlik qilishi mumkin bo'lgan. Shu siyosiy risk jihatidan ham o'rganib, agar u yoqda ham javobimiz ijobiy bo'lsa, albatta yordam beramiz. Albatta o'sha keyingi etaplarni ham amalga oshirishga yordam beramiz. Yana bitta yo'nalishi O'zbekiston bo'yicha agar ishimizni Bekzod birdaniga qo'shib ketadigan bo'lsak, xorij bozorlarida o'zini tasdiqlagan, o'sha yangi texnologiyalarga asoslangan zo'r biznes g'oyalar bor. O'shalarni ham biz O'zbekiston sharoitlariga moslashtirib, O'zbekistonda ularni qanaqa qilib biznesga aylantirishga ham yordam bera olamiz. Suhrob aka, katta rahmat suhbat uchun. Aziz tomoshabinlar, shu yerda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlarga ham e'tiboringiz uchun tashakkur. Mavzu bo'yicha savollaringiz, fikrlaringiz, mulohazalaringiz bo'lsa, video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Kelgusi dasturlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.